Joriy yilning may oyida respublikamiz bo'ylab yana bir muhim siyosiy jarayon, mahalla raisligiga saylov o'tkazilishi belgilangan edi. Shunga muvofiq 16 may kunidan boshlab Paxtash tumanida ham saylov jarayonlariga start berildi. Paxtash tumanida Ukrach, Gulobod, Amur Temur, Mirzo Nodim mahallalarida saylov jarayonlari tashkil etildi. Jumladan ijodiy jamoamiz bilan Gulobod mahallasi raisligiga saylov jarayonlarining guvohi bo'ldik. Tumanimizning 18-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida o'tkazilgan saylov jarayonlarida 150 ta vakil qatnashishi rejalashtirilgan bo'lsa, shundan 112 nafar qatnashuvchi bo'lib, ular 2 nafar nomzodlar ichidan o'zlari munosib deb bilgan nomzodga ovoz berishdi. 112 nafar saylovda qatnashuvchilardan 4 ta holatda saylov byulletenlarining buzilishi kuzatildi. 108 ta byulleten hisobga olindi. Gulobod mahallasidagi yakuniy saylov natijalariga ko'ra 93 nafar ovoz bilan Mastura Shomurodova mahalla raisligiga saylandi. Saylov jarayonlarida aholidan hech qanday e'tirozlar kelib tushmadi. Navbatdagi manzilimiz esa tumanimizning 22-chi umumiy ta'lim maktabida Amur Temur mahallasi raisligiga o'tkazilgan saylov jarayonlari bo'ldi. Ushbu saylovda 188 nafar vakil qatnashishi ko'zda tutilgan bo'lsa, shundan 147 nafar vakil ishtirok etdi. 12 ta byulleten buzilishi holati kuzatildi, 135 ta saylov byulletenlari hisobga olindi. Mana bugun 2022 yil 16 may sanasida bizda 22-chi umumiy ta'lim maktabimizda o'zimizda joylashgan Amur Temur mahalla fuqarolar yig'iniga saylov bo'lib o'tyapti. Saylovda 4 ta nomzodimiz qo'yilgan. Barcha nomzodimiz shu mahallada o'zini obro' e'tiboriga ega bo'lgan boshlar, xalq bilan o'sha suhbat o'tkazish jarayonimizda xalqni o'zi o'sha nomzodlarni ko'rsatib beryapti. Bu bo'yicha targ'ibot ishlarini birgalikda olib borishdi, yonida bo'lishdik xalqni mahallani Amur Temur mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan xalqni o'zi qo'llab-quvvatlab o'sha 4 ta nomzodni ko'rsatib berishdi. To'g'risi, belgilangan vakillardan tashqari qo'shimcha aholining ham qiziqishi baland bo'lganligi sababli saylov jarayonini fuqarolar kelib o'z tashriflari bilan birga ularga ajratilgan alohida joylarda o'zlari o'tirishib kuzatishni davom etishmoqda. Nasib bo'lsa biz o'ylaymizki, yuqorida ko'rsatilgan 4 ta nomzodimizdan eng o'sha xalq qo'llab-quvvatlaydigan nomzodimizni bugun, ya'ni 16:00 da o'sha vakillarimiz orqali ishonchli nomzodni saylay olamiz. Saylovning yakuniy natijalariga ko'ra 71 ta ovoz bilan Nodira Rayimqulova mahallaning raisligiga saylandi. Amur Temur mahallasidagi saylov jarayonlarida aholidan hech qanday e'tirozlar kelib tushmagan. Assalomu alaykum. Hurmatli tumanimizning fuqarolarimiz bor. Ularni vakillikka kiritmaganmiz. Shuning uchun vakillikka kiritilmaydi. Har keksa otaxonlarimizdan hurmatli mana ham qonunchilik ko'chasida yashaydi. Paxtash tumanidagi mahalla raisligiga saylov jarayonlari shu tarzda davom etmoqda. Madina Erkinova, Jamolbek Salomov, Paxtachi Media kun xabarlari uchun tayyorlandi. Jarayon uchun juda mas bo'ldi. U kishining imzosi ularda va qarori bilan rais saylanadi.